Avvallari kichkina, tor edi uylarimiz. Lek ko'ngillar keng edi, go'yo olam misoli. Indichi xonadonlar qasr desa arzirli, ammo ko'ngillar ichra sig'mas hatto chumoli. Loydan edi uylarning devorlari nuragan, oltindan edi biroq insonlarning qalblari. Endi devorlar oltin, qamashiq yarqiragan, lek qalblar qotib qolgan, go'yoki tosh singari. Dasturxonda non va choy xolos edi ilgari, lek qanoatli edi shukurda yoshu qari. Endi shohona hayot, to'kin sochin dasturxon, ammo nafsimiz olchoq, och bo'rini singari. Xabdorisiz o'tardi 90 yillik umrlar, kim og'risa shifosi bo'lardi yengil oson. Zamonaviy tibbiyot jadal rivojlansa-da, endi kasallik bisyor, endi bemor har inson. Aytarli pulimiz yo'q, kasb edi rizq sababi, ammo xotirjam edik halovatli tunlari. Mol mulkimiz ko'paydi, o'sdi pullar adadi, lek yo'qoldi halovat, boylik oshgani sari. Yer yuzini kezib chiqdik sayohatga otlanib, insoniyat qadami oygacha yetdi hatto, lekin bir devor qo'shni turganida zorlanib. Hol so'rmadik bir bora ahvoling ne deb, ammo vaqtimiz ham ko'p edi, tashvishimiz yo'q hisob. Yayov ulgirar edik dunyoning ishlariga, endi tezlashdik chunon ulovimiz chopag'on. Lekin bitmas yumushlar yugursakda bariga. 10 yil avval boshqacha o'tardi to'ylarimiz, sodda samimiy edi orzuyu o'ylarimiz. 10 yil avval qadrdon edik bir tanu bir jon. Hashar bo'lsa borardi yosh qari yaxshi yomon. Shoshilib ketyapmiz qayergadir qay tomon. Aslimiz kim edi-yu, borimiz qanday inson. Nimalarga intilib o'tmoqdadir umrimiz. Qayerda xato qildik, adashib qoldik qachon.